ma'rifat chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Sizlar bilan yana ma'rifat chiroqlari eshitirishida Hayratul Abror durdonalaridan hayratlanishni davom ettiramiz. Bugun e'tiboringizga dostonning 6-bobi, 4-munojoti sharhi havola qilinadi. Suhbatlarimizni tinglab borayotgan qadrli muxlislarimiz munojot neligini-yu, uning sifatlari bayonidan imkon qadar tanishib bormoqdalar. Aslida munojot har kimning o'z qalb dengizidan qaynab chiquvchi javohirlardir. Biz esa munojotlarning oliysi Hazrat Navoiyning poyonsiz va tubsiz ummonidagi behisob javohirlardan bahramand bo'lishingiz tarafdori bo'ldik. Zero qalbning qalbdan, dengizlarning dengizdan va har bir dengizning javohirlari ham boshqa dengiz javohirlaridan farq qiladi. Bu borada har kim o'z iymoni, ixlosi va ilmiga ko'ra amaldadir. Odam farzandi nola yo munojotsiz emas. Illo sizning de haqqa aytar so'zlaringiz, munojotlaringiz dargohi oliyga yetib borsin. Hayratul Abror dostonida 4 munojot bobi bo'lib, bugun so'nggi munojot sharhini tinglaymiz. Xo'sh, ushbu munojotning asosiy mazmuni va avvalgi munojotlardan farqli jihatlari nimada? Bu haqda bizning doimiy hamkorimiz, navoiyshunos mutaxassis, adabiyotshunos yosh olim Akrom Malikdan tinglaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbi ishroh li sadri va yassir li amri va hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Bugun Hazrat Navoiy qalamiga mansub Hayratul Abror dostonining 4-chi munojoti bilan tanishamiz. Alloh qodir qilgan darajada. 4-chi munojot Karam daryosi vasfida kim? Inoyat nasimidan mavjiga kirsa, isyon xasu xoshokin qirolariga itirur va ko'hi gunohdin langar solg'onlarning garonjonlik kemasin bir parkohdek maqsud sohilig'a yetkurur. Hazrat Navoiy bu yerda karamni bu Allohning karam sifati daryoga qiyoslayapti. Ya'ni ko'z o'ngingizda, zehnimizda paydo bo'lsinki, bir cheksiz daryo va bu daryoni yuzida xas-xashaklar yotibdi. Bu xas-xashaklarning nomi isyon deb nomlanadi. Shu payt Allohning inoyati shamoli esdi va karam daryosi to'lqinlanib ketdi. Va mana shunda isyon xas-xashaklarini qirg'oqqa olib chiqib tashladi. Bu isyon xas-xashaklari bu insonlardir. Va ko'hi gunohdan, ko'h bu tog', gunoh tog'laridan langar solgan odamlar bor. Insonlar bor, ular kemada. Bu kemalari garonjon kema. Ya'ni garonjon og'ir kema. Ustiga ustak bu kemaning langari ham tashlab qo'yilgan. Har bitta langari ulkan tog'ga o'xshaydi. Bu tog'lar gunoh deb ataladi. Demak bu gunohkor insonlarga tegishli. Lekin Alloh taoloning karam daryosi inoyat nasimidan to'lqinlansa, bu kemani mana shu inoyat nasimi va karam daryosining to'lqini bir parikoh, ya'ni bir samonday maqsud sohilga olib chiqmaydi. Ya'ni maqsad nima edi? Robbisining roziligini topish, Robbisining lutfiga erishmoqmi? Ana shu sohilga yetkazadi. Demak bu 4-chi munojot aynan shu mavzuda. Allohu taoloning inoyati o'zi yaratgan borki mahluqotlarni qamrab olgan. Ul zoti oliyning inoyati va karami tushmagan nina uchi chalik joy yo'qdir. Borlik olami ham, yo'qlik olami ham uninggina ilkida ekan, har nafasimizning boisi u ekan, munojotimiz, murojaatimiz boshqa kimga ham bo'lsin. Karamidan kenglik, inoyatidan imkon tilash bandalik sifatimizdir. Zero Allohning lutfi, marhamati, saxovati borligi uchun ham bormiz.
gunoh va xatolar iskanjasidan qutqarib, af durlarini tuhfa etishi bilan omonlik topgaymiz. Shu omonlikdan ayirmasin, noumid qilmasin. Demak, 4-chi munojot sharhiga ham quloq tutamiz. Ey karaming oldida ko'hi gunoh, yilga uchib o'ylaki bir parrakoh. Ey olamlarni yaratgan zot, sening karaming, marhamating shu qadar buyukki, uning oldida gunoh tog'i chiqib qolsa ham, go'yoki bu shamolning ichidagi chirigan somonga o'xshab qoladi. Nechaki jam o'lsa somon ko'hi ko'h, yil qoshida anga ne bo'lgan shukr. Somonni tog' qilib uyib qo'ygani bilan bitta kuchli shamol essa, uning shukuhi qoladimi? Somonning asari qoladimi? Qolmaydi. Demak, sening inoyating, sening karaming shu qadar keng, shu qadar cheksizdir. Jumla jahon ahli xato qilsalar, jurmi bilan noma qaro qilsalar, nomani oq aylamak oson senga, kim yo'qishul amrida nuqson senga. Butun jumla jahon ahli, odam atodan qiyomatgacha bo'lgan odamlarning hammasi xato qilsinlar. Isyonlari bilan nomalarini qoraytirsinlar, lekin bu qora nomalarni oq qilish, oqartirish, nurga chulg'ash sen uchun hech qanday muammo emas, chunki sening amringda nuqson bo'lishi mumkin emas. Tunki tuzib shubada hangomasin, qildi qaro ahli jahon nomasin. Masalan, tunni olaylik. U shubada bir hangoma tuzdi. Shubada bu nayrang. Ya'ni nayrangli bir hangoma tuzdi va o'zining nayrangi bilan jahon ahlining nomalarini qora qildi. Ya'ni tun zulmati insonlarni g'aflatga soldi va odamlar zulmat deb o'ylab ko'plab gunohlar qildilar. Lutfu quyoshiga tu berding zuhur, mehr ila qilding bori zulmatni nur. Sen esa bu tunni ketkazding. Lutf quyoshini zohir qilding va mehr bilan, ya'ni quyosh bilan o'zingni muhabbating, rahmating bilan butun zulmatni nurga chulg'ading. Chun sanami aylada el kiyinidin, gulni nihon sunbili mushkiyinidin. Endi mana shu baytgacha nimani biz o'qiyapmiz? Hazrat Navoiy Alloh taoloning al-Karim sifatini, ar-Rahim sifatini, ya'ni rahmat va karam egasi u zot ekanligini aytayapti. Alloh taolo istasa butun insoniyatni gunohini kechirib yuboradi. Buning isbotini hayotiy misollar bilan bizga tushuntiradi. Masalan, tun o'zi qop-qora. Odam zotni gunohga botishi uchun sabab bo'ladi. Lekin sen lutf qilib quyoshni porlatib qo'yding-ku. Yoki chun sanami aylada el kiyinidin, gulni nihon sunbuli mushkinidin. Yelni qilib chobuki burqa raboy, kecha savodida ayon qilding oy. Masalan, bir sanamni olaylik. Bir sanam. Ya'ni bu sanamdan murod bu taqdir. Taqdirni olaylik. U elga dushmanlik qiladi. Insonlarga dushmanlik qiladi taqdir va gulni nihon sunbuli mushkinidan. Gulni sunbuli mushkin, ya'ni qora sochi sababli gulni sunbul sababli gulni yashirib qo'ydi. Ya'ni bu yuz inson yuzini tasavvur qilsangiz, yuzi uni sochi bilan bekilib qolgani kabi ochilib turgan gulni ham aynan taqdir o'zining ichqoraligi bilan berkitib qo'ydi. Ammo Robbim, yelni qilib chobuki burqaraboy. Burqani ko'taruvchi qilding sen yelni. Chobuk qilding, chaqqon qilding va kecha savodida ayon qilding. Mana shu butun zulmatga qoplangan, zulmat bilan qamralgan olamni oy bilan yoritib qo'yding. Ya'ni bu yerda yana tun ta'rif ketyapti. Aslida bu tun tun emas. Kunduzni yuzi yopilgan parda. Bu pardani atilabdan taqdir yopib qo'ydi. Chunki odamlarga u adovatli. Sen esa mana shu tunda ham insonlarga lutf qilib oyni porlatib qo'yding. Allohu taolo Shura surasi 30-chi oyatida shunday marhamat qiladi. Ey insonlar, sizlarga ne bir musibat yetsa, bas. O'z qo'llaringiz qilgan narsa gunoh sababli yetur. Yana u ko'p gunohlarning jazosini bermasdan af qilib yuborur. Hasan al-Basri rahimahullohdan kelgan rivoyatga ko'ra bu oyat tushgach, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Xoh tomirning asab titrashi, xoh biron chub bilan shilinish, xoh tosh tegishi bo'lsin, faqat gunoh sabablidir. Alloh af qilib yuborganlari esa undan-da ko'p. Allohning af ne'matsiz tiriklik olamining qanday zulmat ichida o'tishini tasavvur qila olasizmi? Yo'q. Bunday tasavvurga bizning aqlimiz ojizlik qilgay. Va yana ajabki, ayni shu ojizlik ham aslida Allohning katta ne'matidir. Aks holda
gunoh va xatolarimiz suratini ko'rib chiday olmasdik. Bandaning af tilashi esa, mag'firat so'rashi esa umidvorlik chirog'ini yoqib, ul zotga yuqinishdir. Af chirog'i qachon ulga yorug' qilmasa isyon tuni, asiy yozuq. Af chirog'i qachon ulga yorug' qilmasa isyon tuni, asiy yozuq. Ya Robbi, seni afing, marhamating bir chiroqqa o'xshaydi. Bu chiroq qachon porlaydi? Agar isyon tuni osiy yozuqlar bilan, gunohlar bilan qop-qora bo'lib ketmasa, biz af chirog'ini porlashini qayerdan ko'rishimiz mumkin? Jurmutiga bo'lmasa agar shu'la tez, abrikaram qayda bo'lur qatrares. Agar jurm, gunoh olovi lovullab yonmasa, shu'lasi tez bo'lmasa, ya Robbi, karam buluti qachon o'z tomchilarini sochadi? Qachon yomg'irni yog'diradi? Qilmasa oluvda etak xirqapush, hojat emas bahri inoyatga jo'sh. Xirqa kiygan sufi o'zining etagini oluvda qilmasa, kirlantirib qo'ymasa, bu kir bo'lgan etakni yuvish uchun inoyat dengizini jo'shishiga hojat bormi? U top toza bo'ladigan bo'lsa, suvni nima kerak bor? Albatta avval kir bo'lish kerak. Keyin yuvish uchun unga suv kerak. Yiqmasa may aylabon elni asir, lutfiligi kimga bo'lur dastigir? Ya Robbi, may elni asir qilib yiqitmasa, u yiqilgan elni qo'ldan tutish uchun bir sen lutf iligini yaratgansan. Lutf qo'li bor, seni bir lutfing bor. Bu lutfni kimga kerak bo'ladi? Biz bandalarga Allohu taoloning 99 ismi va sifatlari ma'lum qilingandir. Undan ortig'iga aql va shuurimiz yetmas, tafakkurimiz ko'tara olmas. Bandaning dunyo va oxirat hayoti ushbu 99 oliy ism himoyati, marhamati va lutfiga o'ralgandir. Yaratganning g'affor va g'afur sifati esa bandaning gunohlari sababidan tajalli etgay. Zuhdu taqvo ila o'zlarini pok saqlaganlarning maqsadi mukofot, niyati jannat bog'chalarimi? Ularning bu dunyoda voz kechganlari oxiratdagi farog'at uchunmi? Bunday istak bilan amal qilish asl muhabbatni yo'qotishga olib keladimi? Bandaning intilgani jannat bilan chegaralanadimi? Savollar javobi navbatdagi baytlar sharhidan ma'lum bo'ladi. Zuhdilar qavmiki vara qildilar, qilg'on uchun muz tama qildilar. Endi Hazrat Navoiy bu yerda hozir gunohkorlarning holatini chizib berdi. Masalan, gunohkorlar kim? Osiylar, isyonkorlar. Qanday isyonkorlar bular? Bu yerda biz haqiqatan Allohning yo'liga qarshi chiqqan osiylarni nazarda tutmayapmiz. Balki Alloh taologa itoat e'lon qilib, Allohga mahbub banda bo'lishni xohlab turib, gunoh qilgan insonlarni nazarda tutyapmiz. Navoiy shuni nazarda tutyapti chunki ular nima uchun yiqilishdi, nima uchun gunoh qilishdi? Chunki Alloh taoloning Al-G'affor degan ismi yuzaga chiqishi kerak. Allohning Al-G'affor, Al-G'afur degan ismi yuzaga chiqish uchun uning mu'min qul bandalari gunoh qilishlari kerak. Gunoh qilgandan keyin Robbi Azza va Jallaning G'afur sifati tajalli qiladi. Agar hech kim gunoh qilmasa, G'afur sifati tajalli qilmaydi-ku. Demak, gunoh qiladi insonlar. Navoiy aytayotgan gap shu. Qalbimiz Allohning mulkidir. Tanimiz Allohning imoratidir. Ruhimiz Allohning nafasidir. Ne'matlar ichida bundan ortig'i ham yo'qdir. Ne'matlar shukri uchun, shukrda qoyim bo'la olmaganingiz uchun Haqqa yolvoring, munojot qiling. Munojot narvondir. Sizni o'zingizga olib chiqadigan narvon. Qadrli muxlislar, siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida Hayratul Abror dostoni 4-chi munojot bobi sharhining 1-chi qismini tingladingiz. Suhbatdoshimiz navoiyshunos tadqiqotchi Akrom Malik bo'ldi. Eshitirishni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Ersmatov. Xayr, salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur.